Shoshilinch yomon xabar. O'zbekiston fuqarosi yangi xavfli omikron shtammini yuqtirib oldi. Koreya kasalliklari nazorat qilish va oldini olish agentligi mamlakatda koronavirus omikron shtammi bilan kasallanishning ilk holatlari haqida xabar berdi. Kasallikka chalinganlardan biri o'zbekistonlik bo'lib chiqdi. U Nigeriyadan qaytgan Koreya fuqarolari bilan aloqada bo'lgan. The Korea Times xabariga ko'ra 1-dekabr chorshanba kuni er-xotin Nigeriyadan Janubiy Koreyaga qaytgan. Er-xotin aeroportda o'zbekistonlik tanishi kutib olgan va o'z mashinasida uyiga olib borib qo'ygan. Ushbu shaxslarning hammasi koronavirus omikron shtammi aniqlandi. Xususan 29 noyabr kuni O'zbekiston fuqarosida COVID-19 infeksiyasi aniqlangan. Qayd etilishicha er-xotin o'zbekistonlik erkak va uning oila a'zolari 270 kishi bilan aloqada bo'lgan. Bundan tashqari O'zbekiston fuqarosi test topshirishi va yangi shtamm aniqlanishidan avval 400 dan ortiq xorijlik fuqaro yig'ilgan diniy muassasaga tashrif buyurgan deyiladi xabarda. Shavkat Mirziyoyev 3-dekabr xalqaro nogironlar kuni munosabati bilan O'zbekiston xalqiga murojaat yo'lladi. Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston xalqiga 3-dekabr xalqaro nogironlar kuni munosabati bilan tabrik matni Prezident matbuot xizmati tomonidan e'lon qilindi. Qadrli vatandoshlar, ma'lumki, Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 1992 yil 14-oktyabrdagi rezolyutsiyasiga muvofiq har yili 3-dekabr sanasi butun dunyoda xalqaro nogironlar kuni sifatida nishonlanib kelmoqda. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlarini ijtimoiy hayotning barcha sohalarida himoya qilish, ularning muammolariga keng jamoatchilik e'tiborini jalb etishdan iborat. Ezgulik, mehr-oqibat, insonparvarlik timsoli bo'lgan ushbu ayyomda mamlakatimizdagi 1 millionga yaqin imkoniyati cheklangan va nogironligi bo'lgan fuqarolarimizga hurmat, ehtirom va ezgu tilaklarimni bildiraman. Mehr-muruvvatli va bag'ri keng xalqimiz azal-azaldan yordamga muhtoj, imkoniyati cheklangan insonlarga e'tibor va g'amxo'rlik ko'rsatishni, jamiyatda tinchlik, do'stlik va hamjihatlikni mustahkamlashga xizmat qiladigan eng muhim qadriyatlardan biri sifatida e'zozlab keladi. Ana shunday ezgu an'analarimizni bugungi zamon talablari asosida rivojlantirish maqsadida so'nggi yillarda mamlakatimizda imkoniyati cheklangan fuqarolarimizni qo'llab-quvvatlash, ular uchun zarur barcha sharoitlarni yaratish borasidagi davlat siyosati yangi bosqichga ko'tarilmoqda. Buning tasdig'ini nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonun qabul qilingani, mamlakatimiz nogironlar huquqlari to'g'risidagi xalqaro konvensiyaga qo'shilgani, sohada mustahkam qonuniy baza yaratilgani misolda ko'rish mumkin degan davlatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev.